Barchaga assalomu alaykum. Bugungi darsimizda biz Scratch dasturi bilan tanishib o'tamiz. Scratch dasturida biz hodisalar bo'limi bilan tanishib o'tamiz. Hodisalar bu yerda qandaydir vaziyatlar yuz berganda sodir bo'ladigan xususiyatlarga kiradi. Ya'ni biz bayroqcha bosilganda, ya'ni bayroqcha bosilganda ham qanaqadir bir bitta hodisani bajargan bo'lar edik. Tushunarlimi? Demak, hodisalar qanaqadir bitta slayd personajga tegdimi yoki mishkani sonchasini bosdingizmi yoki yurdingizmi? Demak, shunaqa holatlar hammasi Scratch dasturida hodisalar bo'limida bajariladi va bitta amaliy ish qilib ko'ramiz, bajarib ko'ramiz. Ya'ni o'yinlarda o'ynagan bo'lsangiz, sichqonchani strelkani yurishingiz bilan yoki qanaqadir pravelni bossangiz, o'q otadi. Qandaydir amallarni bajaradigan bo'lsangiz, shu amallarni bajarishda bizga hodisalar bo'limi kerak bo'ladi. Oddiy misol biz boshqaruvda, ya'ni bayroqchani bosilganda yursin deganmiz va bayroqchani qachonki bosganimizda obyektimiz to'g'ri harakatlangan. Endi biz bu safar, bu galda biz boshqaruvdan hodisalar bo'limidan endi biz personajni yurgizamiz. Tasavvur qiling, strelkani o'ng tomonni bosganimizda o'ng tomonga, chap tomonni bosganimizda chap tomonga nima qilish kerak? Harakatlanishi kerak bo'ladi obyektimiz. Bu uchun boshqaruv hodisalar bo'limida birinchisini bilamiz. Birinchisi qachonki bayroqcha bosilganda degan vazifani bajaradi. Ya'ni bunga misol qilib bitta qo'shiq qo'yib berishingiz mumkin. Ya'ni o'yin boshlanishi bilan, o'yinga kirishingiz bilan startni bosishingiz bilan, ya'ni startni bayroqchaga qo'yib berasiz. Startni bosishingiz bilan kompyuter o'zini o'sha o'yinni boshlaydi. Endi o'yin boshlangandan keyin tasavvur qilamiz, bitta nima bo'lyapti? Birinchi level bo'lyapti. Birinchi levelimizda qanaqadir bitta obyektimiz bor. Obyektimiz, bu obyektimizni endi yo'nalishi bunaqasiga qaragan bo'lsin, 90 gradusda va to'g'riga qaragan bo'lsin. Birinchi levelda qanaqadir bitta qo'ng'iz chiqadimi, bir narsa chiqadi, sakraydi. Ikkinchisiga o'tsa, ikkinchi levelga o'tadi, uchinchi level, to'rtinchi level va hokazo. Demak, boshqaruv. Biz personajimizni boshqarishda o'rganamiz. Bo'sh joy turibdi, ya'ni pravel degani, to'g'rimi? Shuni ochadigan bo'lsak, yuqori ko'rsatkich, ya'ni sakrash, past ko'rsatkich, pastga kirish, o'ng ko'rsatkich va chap ko'rsatkich, o'ng ko'rsatkichni bosamiz mana. Qachonki mishkamiz endi o'ngga bosilganda, endi boshqaruvdan 10 marta harakatlansin yoki 2 marta harakatlansin yoki qanaqadir oddiy harakat qilib bezigan bo'laveradi. 10 ta qadam yursin va keyingi ko'rinishga o'zgarsin. Oddiy mana bitta amal orqali men qachonki strelkani bossam, endi obyektim nima bo'lyapti? Harakatlanyapti. Orqa ishlamaydi, chunki faqat o'ngga qo'ydim xolos. Bundan nusxa olaman, ikkinchi nusxasini olib, bunga nima qilaman? Chap tomonga qilaman. Chap tomonga qilsam endi mana xatoylik yuz beradi. Chap tomonga bossam ham to'g'riga qarab ketaveradi. Nima qilishimiz kerak edi biz? Harakatlar bo'limidan harakat yo'nalishini biz minus 90 ga o'zgartirishimiz kerak edi. Endi minus 90 ga o'zgartirsak, mana orqaga qaytib kelyapti. Mayda yo'nalishda bunaqa holatda bo'lish kerak edi. Bunaqa holatda bo'lsa, siz akslantirib berishingiz kerak. Mana borib boryapti va endi orqa tomon, ya'ni o'ng tomonni bossam ham bu tomonga qarab ketyapti. O'ng tomonni bossam yo'nalish 90 gradusga o'zgarishi kerak. Mana endi bizning obyektimiz nima bo'ldi? To'g'ri harakatlanishni boshladi. Strelkalarni bosadigan bo'lsak, bu ikki o'lchamli qilib qo'ydim hozir yon tomondan ko'rinishi. Agar biz personajga sichqon qo'yganimizda nima bo'lardi? Sichqon yuqoridan yoki mana qo'ng'iz nima qo'yganimizda bu yuqoridan qarab turiladi, to'g'rimi?
Bunaqasiga bunday yurishi mumkin bo'lmas. Shu bir-biridan farqli o'laroq bilishingiz kerak. Endi sakrash. Sakrash tugmasini ham bajaramiz, ya'ni qaranglar, tasavvur qilinglar, bunday ketyapti, maytib qo'ng'izimiz bunday kelyapti. Minus 90 gradus. O'lchamini 50 qilamiz. Misollarda ko'rsatyapman. Endi sakrab ketsin degan buyruqni beramiz-da. O'shuncha hozir biz sakrash buyrug'ini amalga oshirishimiz kerak. Demak, personajimiz sakrash uchun nima qilamiz? Hodisalardan endi sakrashga qanaqadir mishka qo'yishimiz kerak. Yoki tevani bosishimiz kerak, to'g'rimi? Yuqorini bossak sakrash kerak. Yoki qanaqadir pravelni bosishimiz kerak. Bo'sh joy mana. Bo'sh joyni bosganimizda nima bo'lsin deyapmiz? Sakrasin, 10 marta harakatlansin. Endi ko'rsatkichlarda biz endi harakatini x o'qi bo'yicha, y o'qi bo'yicha o'zgartirishimiz kerak, to'g'rimi? Demak, bizi yo'nalishlarimiz y ga o'zgarsin. Demak, yuqoriga 10 ga qarab o'zgardim. Qarang, pravelni bossam mana ko'tarilyapti, ko'rdingizmi? O'z-o'zidan ko'tarilishni boshladi. Endi bu tushish kerak. Ko'tarilsin va minus 10 ga qarab o'zgarish kerak. Obyekt bo'lgandan keyin albatta ko'tarilgandan keyin nima bo'lish kerak? Ko'tarilib tushish kerak mana. Endi sakrayotganga o'xshaydi. Ko'rdingizmi? Mayda endi takrorlash sonini kamaytirib qo'yamiz, ya'ni 5 ta. Bu ham 5 ta bo'lsin. Lekin mana uni 50 qilib qo'ysak, 50 ta qadamga o'zgaradi. 50 ta qadamga. Tezlashib ketdi. Demak, mana pravelni bossak, sakraganga o'xshayapti, to'g'rimi? Biz endi usullarini to'g'rilab olishimiz kerak. Soniyalarda, ya'ni qanchadir soniyalarda sekinroq harakatlansin, tezroq harakatlansin degan buyruqni berishimiz kerak. Ma'noni naborot kamaytirib turib, ma'noni ko'paytirishimiz kerak. Sikl har doim pastroq bo'lib, yuqori bunaqa bo'lsa, keyin bu harakati to'g'ri ishlaydi. Pravel bo'lsa, mana siz aytmoqchi, hozir bu 10 bo'lish kerak, ana. Tezligi 10 bo'lsa, bu 20 marta harakatlanish kerak ekan. Endi mana yaxshi tezroq tushadi. Tezroq tushadi. Demak, biz obyektimiz tayyor, harakatlanyapti. Biz asosiy anaqamiz hozir hodisalarda, hodisalar bo'limida mana bosilgandani tushuntirib beryapman sizlarga. Tushundilaringmi? Demak, oddiy mana bitta sichqonchani bosganimizda, ya'ni shu anaqangi bosilganda deyapti, ichida har xil. Ya'ni klaviatura mishkalari ham bor ekan, to'g'rimi? Mana klaviaturada U harfi, U harfini bossa o'qlasin, to'g'rimi? Y deb bossa narsani olsin degan buyruqlar mana shundan berilar ekan. Ko'ryapsizlarmi? Endi shu spline bosilganda, shu spline bosilganda deganda qanaqadir bitta spline bosilganda nima qilsin? Ovoz eshitilsin, to'g'rimi? Mishkada mana misol bitta maytda qanaqadir bitta obyekt qo'yamiz, kelinglar. Mana bitta obyekt turibdi. Shu obyektga bosilganda nima qilsin? Shu mana shu spline bosilganda deyapmiz. U ko'rinishini o'zgartirsin. Keyingi ko'rinishga o'zgartirsin. Ha, ko'rdingmi? Qachonki bu spline bosganimizda, mana uni bosilganda bu o'zgaradi. Shunaqa hodisalar bo'ladiki, nimanidir bosishingiz kerak, to'g'rimi? Chiqadi, mana ekranda bunday chiqib qolganda bitta siz bosishingiz kerak. Ko'pinchalik shariylar chiqadi, to'g'rimi? Bomba chiqadi, shariy chiqadi. Shariyni olishingiz kerak. Bomba chiqib qolsa, bombani ezib olsangiz qanaqadir portlaydi. To'g'rimi? Eslayapsizlarmi shunaqa o'yinlarni?
Şunaqa oyunlarda şunaqa hodisalarga yuz tutadi. Qachonki shu spline'imiz bosilganda, tasavvur qilinglar, shu spline bosilganda qanaqadir amal bajarsin. Shu bosilganda gapirsin desa ham, masalan, salomni 2 marta aytadilar. Bitta bosganingizda salom deb gapirdi, salom deb gapirib yuradi. Demak, biz shunaqa nima qilib qo'ydik, xususiyatni berib qo'ydik. Demak, 3-chi buyrug'imiz shu spline, ya'ni qaysi bir spline bosilganda qanaqadir amal bajarish kerak ekan. Endi fon, ya'ni shunaqa bo'ladiki, e'tibor bergan bo'lsalaring, shunaqa hodisalar bo'ladiki, bizning splinelarimiz nima bo'ladi? Har birta o'sha keyingisi, mana keyingi fon o'zgarganda, ya'ni o'yinlarni e'tibor beradigan bo'lsangiz, qaysidir bosqichdan qaysidir bosqichga o'tganda qanaqadir ovozlar yuz beradi. Bilasizmi? Qaysidir levelni bajarganingizda, misol birinchi uruvingdan ikkinchi uruvingga o'tayotganingizda qanaqadir ovozlar chiqadi, qanaqadir boshqa tovush, ya'ni Mario'da chuqurga tushsangiz, boshqa musiqa ketardi, boshlayotganda boshqa musiqa ketardi. Kela shuni misol amaliyotda sinab ko'ramiz. Hozir kichkinagina. Ya'ni bizning fonimiz bosilganda, mana fon, ya'ni fon o'zgarganda, bu farqi yo'q, qatta bo'ladigan bo'lsa, mana keyingi fonni hozir bitta qo'yib olaman. Ikkinchi levelga o'tganda u cho'lga borishi kerak. Cho'lga borish kerak, mana tasavvur qilingiz-a. Endi cho'lga chiqqanda bular yashirilish kerak. Buni ishlari ko'p endi. Hozir biz metta cho'lga o'tganda, nima deyapmiz? Ya'ni cho'l fonga o'zgarganda, ya'ni qanaqadir ovozni ijro etsin. Ya'ni ovozga kiramiz. Ovozga kirsak, ovoz qo'shamiz. Takrorlanib turadi. Demak, mana shunaqa qo'shiq aytib tursin. Demak, buni kodga o'tib o'zgartirib qo'yamiz. Endi keyingisi, ya'ni birinchi fonda, ya'ni mana shu yerda o'zgartirsa bo'ladi. Ya'ni eski fonda bo'lganda u boshqa ovoz kelsin. Ya'ni u boshqacha ovoz kelsin. Buni ovozi takrorlanishga o'tamiz. Demak, mana shuni qo'ya qolaman. Kodga o'tamiz, fonda. Mana bunisiga o'zgarsin. Demak, endi shunaqa bo'lish kerakki, bu birinchi fonda bo'ladigan bo'lsa, mana nuqtaga borganda, ya'ni qarang. Obyektni joyi o'zgarganda, ya'ni harakat mana koordinataga borganda yoki y o'qimiz monga borganda nima bo'lish kerak? Fon o'zgarish kerak. Keyingi fonga o'zgarsin degan amalda berishimiz kerakda. Keyingi fonga o'zgarsin. Keyin ko'rinish keyingi fon. Ya'ni qachon keyingi fonga o'tadi? Qachonki mana koordinataga borganda. Yurib ketyapti, tasavvur qilyapmiz. Shu joyda mana koordinataga teganda keyingi fonga o'zgarsinda. Qaranglar, tasavvur qilinglar, menga bitta tegdi. Keyingi fonga o'tib, bu maydondan paydo bo'lib qolishi kerak. Keyingi fonga borganda mana qo'shiq o'zgaryapti. Keyingi fonga o'zgarganda boshqa tilga kelyapti. Bu kelasi ham qaytarib boryapti. Qarang, mana bo'lyapti. Mana bitta bu fonda shunaqa qo'shiq eshitilyapti. Endi bunda boshqa qo'shiq. Keyingi fonga o'tganda bu to'xtash kerak ekan-a. Mana qanaqadir takrorlanishni to'xtatish kerak. Mana keyin takrorlashni boshlash kerak. Bu ham oson, naqa doimiy takrorlab tursin deb qo'yib qo'ysiz bo'ldi. Har doim takrorlab tursin. Tugamaydi endi. Endi bunisi bunaqa bo'ladi. Demak, o'kalasi mana shu musiqaga bog'liq bo'ladi.
keyingi fon o'zgarganda, keyingi fon o'zgarganda qanaqadir amal bajarish kerak. Ko'pincha musiqa qo'yish kerak yoki personajlarni ochish kerak, to'g'rimi? Tasavvur qiling, birinchisimizda mana qo'ng'iz turdi. Qo'ng'izdan bitta o'tdik, mayikka o'tdik, keyingisi ikkinchi fonimiz o'zgardi. Keyingi fonimizga o'tdik biz. Keyingi fonimizga o'zgaryapmiz. Mana fon fonimizni mono fonimizga o'zgardi. Endi bu fonimizdan nima bo'lish kerak? Mono mishka metta bo'lib qolish kerak. Mono narsa ko'z yopilib qolish kerak. Mono paydo bo'lib qolib, metta paydo bo'lish kerak. Ikkinchi personaj shu. Tasavvur qildingizmi? Demak, shunaqa holat hodisalar yuz berishi kerak. Shunda biz mana shu koddan foydalanamiz. Ya'ni boshqaruvdan hodisalardan shu spline bosilgandani tushuntirdim. Endi fon, ya'ni qaysidir fon o'zgarganda. Keyingisi tovush, ya'ni qanaqadir timer yoki vaqt qo'yishingiz mumkin. Vaqt ma'nodan katta bo'lganda ishga tushgan, to'g'rimi? Tasavvur qiling, maytda bitta suv bor. Suvni misol 5 soniya to'ldirib turib, keyin ochib yuborsan degan buyruqlarni mana shu yerdan berasiz. Buyon qattadir ishlaydi. Keyingisi xabarni tarqatish, xabarga tegish. Ya'ni mana xabarni tegingandan yangi xabar qilib, metta yangi xabar qoldirish mumkin, ya'ni joylash degani. Joylash deb yozib qo'yaman. Joylash. Bu juda kerak mana shu narsa. Qachonki joylashga tegingganda, deyapman, xabarni tarqatsin. Qarang, oldin bunaqa narsa bo'ladi. Xabarda, ya'ni joylashda tarqatish kerak. Tarqatsin, ya'ni mana bu narsa manonga tegib bo'lsa, bunga tarqatsin, to'g'rimi? Va mana gapirish kerak. Obyektimiz shu teganda mana bu qanaqadir joylash degan xabarni tarqatyapti. Xabar tarqatgandan keyin bu xabarni qabul qilgandan keyingi bajariladigan funksiya mana bo'ladi, ikkinchisi bo'ladi. Tushundingizmi? Mano tegiganda, mano bajarilganda bu o'zidan o'zi musiqa chovoladi. Qarangda, men mana shu joyga mano personajimizga o'zi qaysi personajga turadi. Manoni bitta bosaman, shuni tarqatib yuboraman, qabul qilishi bilan mano narsa doimiy harakatlanib tursin, kelinglar. O'nga o'tib olaman, joylashuvni olaman. Mana bu narsa shu spline bosilganda bajarilyapti, o'tdi-ku mana bu narsa. Endi bu qabul qilganda bajaradi, qarang. Doimo harakatlantirib turadi, doimo amalda bajarib turadi. Bitta bajarilganda mayda qilib turaveradi. Qarang, buni faqat bilish kerak, qattadir mana amal bajarganda. Bitta bossam bo'ldi, mana ishlab ketadi, ko'rdingizmi? Mana ishlab ketyapti. Hali tarqatganim yo'q, keyingisi tarqatishni to'xtatish. Tarqatishni kutish, bitta bossang mana kutdi. Mana amal bajarilyapti endi, mana amal. Har doim tegiganda bo'ldi, mana bajarilaveradi. Buni to'xtatdim, mana tasavvur qiling, to'xtadi. Bu manetda turibdi. Mana ko'rshapalaymiz. Mana funksiya bajarilyapti. Biz lekin mana bu, ya'ni mishiqcha nima qilsin? Oldiga yursin. Qachon sakraganda qarang. Sakraganda mana harakatlantirib yuboradi. Indamay tursa, chim uxlab turibdi. Qarang. Bitta pravelni bosaman, sakradi, bu harakatlanib ketdi. Ko'rdingizmi? Bu o'g'atib yubordi buni. Shunaqa holatlar ham bo'lar ekan-a, o'yinda o'ynaysiz, hali shift bilan yurish kerak. Shift bilan yurmasa ovoz chiqib, it o'g'anib ketib, tishlab oladi degan algoritmni tushsiz bo'ldi. Qachonki siz mana bu funksiyani bajarmaguningizcha, keling mana bu narsani bir ikki marta takrorlasin. Doimo takrorlanib turmasin. Bu ham o'sha boshqaruvdan marta takrorlansin, ya'ni ikki marta qo'yamiz. İki marta takrorlasan qachonki mana sakraganda. Bitta sakraganda u ishlab ketadi. Salom deb gapirib yuboryapti mana. Bir marta uje uxladi mana.
De aldığın yürü yaps, indeme yap. Ana, doğruydu. Kaçan ki bitti sakra var genizde, bu yapra var ya. Uğanıp gittim ben. Gördün mü? Ana yana okuladı. Altıracağım yürü uğraz. Bitti bastız, bana uğanıp gittim. De şu anda funksiyelerde becerişiz kere boladı. Bu hadiseler bölümüde. Hadiseler bölümüde cüte köp yakşı işletilerde. Otken derslerde koşup ameliyat kılıyordukken müzik. Biz hazır sıçkançanı bitti mayıttan personelde ameli işte görmemiz. Diyor ki bana konguzdu mu? Bana konguzdu mu? Konguzdu. Konguzda az etibar veriyordukken müzik. Bu mamdaka köp yukarı ölçemliyle durdu. Bitti mamdaka nerseler koyamış, şerler koyamış. Şerler de o yanda bu ölçemli kökte bulsun. Yürgenimizde şimdi mişkeden yürüyemiz biz. Mişkede boş kararımız. Peki devallığa koyuşuz mümkün. Devallığa tekingen de haberdi cunat. Yani devallığa cunatken de ağırken ovazı işlerdi ve kanakadır funksiyelerde becerişiz mümkün. Demek bugünkü hadiseler bölümü de asosiy dersimiz şundan ibaret. Ameliyatta yani bir de sizlerge ameliyat kursat versin gerek. Demek bu personajlarda yukatı kuramız. Oddiy bizde yukarıdan alingan fokus gereği bizge kök halet boladı. Yani bana o personajımız sıkançanı başkargenimizde haklagen joyda yürsün. Olma, banan çıkadı. Ularda o yanda olacağım bitti kapta boladı. Otken dersimizge bağlı. Yeni kanakadır taş verenlerse teyye diyen bursa bunu olacağımı kişire yani. Şaka oyuncağını, kişkine giren oyuncağını hasıl kılamız. Bu yanda bizde başka instrumentlerden faydalanamız, hadiseler bölümünden ameliyat dersimizi becerip köresiler. Etibarlayız için rahmet, sağ olaylar, selamet olaylar.